Assalomu alaykum, aziz YouTube kuzatuvchilar. Mana bugun biz mana shunday zanjirlarni video съёмка sini boshladik. Ko'rib turganlaringizdek, zanjirlarimiz har xil razmerlarda tayyorlab qo'yilgan. Hozir mana o'zimiz mana shu simlardan tayyorlangan zanjirlarni ko'rsatib o'tamiz. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi Assalomu alaykum yuribsizmi? aka, yaxshimisiz? Jasurbek, qani bir mana shu Jasur akamiz hozir полный mana shu zanjirlarni o'zlari yasaydilar. Aka, bir ko'rsatib tushuntirib bersangiz, mana bu zanjirlar qanday turlari bor, qalinliklari qanday aka, qulayliklari, shular to'g'risida bir savol javob qilsak aka mana. Zanjirlarimiz asosan hozir mollarga olishyapti. Shox zanjirimiz bor, 2 metrligimiz bor, 1.40, bo'yin zanjirlarimiz bor. Bo'yni bilan ikkita tomonga tortib qo'yadigan zanjirlarimiz bor. Hozircha bu simimizni qalinligini aytadigan bo'lsak, bu oltilik deyiladi. Oltilik razmerda simini qalinligi, buramalari ham baquvvatidan qo'yilgan. Bu shox Buramalari ham zanjirmi? katta. Bu shox zanjirimiz bu. Buni Keyin bu yerda mana 2 metrli zanjirlarimiz bor. Shox zanjirni narxi nech pul? Narxi qiziq. Shox zanjirlarni narxini bu 1 metrlik bo'ladi. Buni 10 ming so'm beryapmiz. Buni 10 ming so'mdan beryapsiz. 10 ming so'mdan beryapmiz. Оптом narxlarga. Оптом narxlarda. Ha, donaga ham, объём ga ham bor qancha bo'lsa. Hop. Keyin buni baquvvatligiga keladigan bo'lsak, bu контактный bo'ladi. Xitoy texnologiyasi asosida ishlab chiqaramiz. Сварка emas, 200 gradusda yopishtiriladi bu. Qizdirib yopishtirilgan. Qizdirib yopishtiriladi. Buni Choklari. hozir shox zanjirni bu yerda katta kichigi ham bormi yo bir xil variant razmerdami bu? Bu hozir заказ imiz 1 metrligiga tushgan. O'sha klientni nimasiga qarab, talabiga qarab tayyorlab beraveramiz. Buni assortimentlari bor. Xohlagan nimasida tayyorlab beraveramiz. Klientimizni xohishlar, istaklariga qarab. Ha, bu hozir murvati kattasi. Buni murvati maydarog'i varianti ham bormi? Maydaroq variantlari ham bor mana, mana bu yerda. Mana shox zanjirimiz. Bu nech pul maydasi? Bunisini 8000 so'm beryapmiz. Bu 85 santimetr bo'ladi. Murvati, 85. ha, murvati Uzunligi. Uzunligi. Buramasidan boshlab uchidan ilgayigacha. Buni simini qalinligi nechi razmeri? Buni simini qalinligi ham oltilik bo'ladi. Oltilik. Oltilik simdan yasalgan. Oltilik Xo'p, simdan yasalgan. qolgan zanjirlarni tushuntirib bering. Mana uzun zanjir deyapmiz hozir. Mana shu uzun zanjirimiz bu qanaqa, nech pul bo'ladi bu? Xo'sh, bu 2 metrlik bo'ladi. Bitta uchiga кольцо qo'yilgan bo'ladi, bitta uchiga murvat qo'yilgan bo'ladi. Murvati ham buniki baquvvat. Заказной qilib chiqarib Buni berganmiz. narxi nech pul? Buni narxini 20 ming so'm beryapmiz. 20 ming Оптом so'm narxlarga. beryapsiz. Ha, agar объём ga bo'ladigan bo'lsa, yana ham kelishtirib beramiz. Xudo Kelishadigan xohlasa. joyi bor. Bor. Kelishadigan joyi bor. Aziz obunachilar, mana ko'rib turganlaringizdek. Mana bu zanjirimiz qanaqa zanjir? O'rtada bitta turibdi. Mana bu zanjirimiz bu bu yog'i molni bo'yniga o'tadi. To'rt xil razmerlari bor. Katta kichik Katta bo'laveradi. kichik bo'ladi. Ha. Xudo xohlasa, klientlarimiz aytishyapti. Mana shuni bergan klientlarimiz, olishgan klientlar 1,5 tonna, 1 tonnagacha tushyapti deyishyapti bo'yin tomoni. Bo'yin tomoni. Ha, bu tomoni bor, o'sha nimaga Turbaga bog'lab qo'yishganmi? Turbaga bo'ylab ikkita tomonga tortib qo'yishadi mana. Ha, qulayligi. Ha, bu o'sha ustuni 76lik nimagacha tushaveradi. Turbagacha. Kattaligigacha, ha. Xo'p, buni narxi nech pul endi? Xo'sh, buni narxini оптом ga 45 ming so'm qilib beramiz. Donasini. Donasini 45 ming so'm qilib beramiz. Donasi оптом ga 45 ming so'm. Muruvvatlari baquvvat bo'ladi. Agar nima bo'lsa, заказ aytsa, bundan ham baquvvat qilib beraveramiz muruvvatni. Xo'p, hozir mana yerda oq zanjir ko'rinyapti bir dona. Bu nima? Qanaqa narsaga ishlatiladi? Xo'sh, bu oq zanjirimiz bo'yalgan, o'sha Xitoyda bo'yoq zanjirlariga o'xshatib qilingan. Bu Bu мешок hozir zanjir deyiladi. Мешок bu. Zanjiri, bu to'rtta ekanda. Ha, to'rtta. Bu мешок ka qo'yiladi, to'rtta tomoniga karabin bilan nima qilib qo'yiladi? Bog'lab qo'yiladi. Bog'lab qo'yiladi. Buni narxi nech pul? Xo'sh, buni narxini 20 ming so'm qilib beramiz оптом ga. Buni, ha? Ha. Hozir sizda мешок da ham yana boshqa narsa bor ekan. Shuni ham bir мешок tariqasida ko'rsatib o'tingchi. Мешок, мешок ka tegishli narsa degandingiz buni. Ha. Bu ham o'sha boks qoplarga, мешок imizga tushaveradi. Xo'p, bu nechi pul? Xo'sh, buni 25 ming so'm beryapmiz buni. Donasi 25 ming so'mdan. Ha, Bu donasi mana shu 25 ming zanjirni so'm. ilgagimi? Ilgab ilib turadigan joyimi? Ha, bu zanjirli varianti, Aha. bu simli varianti. Simli variant. Ha. Ikkovi ham мешок ka ishlatiladi. Ikkovi ham мешок ka ishlatiladi. Ana sport anjomlar do'konlar ko'pchilik bizdan mana shu narsani so'rashgan. Mana akamiz o'zlari yasaydilar. Nechta kerak bo'lsa bemalol telefon qilib murojaat qilsanglar yasab beraverishadi. Aka, endi boshqa narsalar. Bu tomondagi zanjirlar qanaqa mana ular? Xo'sh, bu tomonda zanjirlarimiz ham Bular hozir alohida alohida turibdi. Shunga bir qiziqyapmiz. Bular qanaqa ekan? Bu Hozir mana bu zanjirimiz yerda- ham shox zanjir. Bu ham Faqat shox zanjir. Buni ha, muruvvati yo'q buni. Ha, buni muruvvati yo'q. Yo'q, buni muruvvati yo'q. Bu nechi pul ekan? Xo'sh, bunisini 8 ming so'm qilib beryapmiz. Muruvvati yo'g'i. Bu ham 1 metr bo'ladi. Faqat Uzunligi 1 metr. uzunligi 1 metr, muruvvati yo'q buni. Заказ imiz mana shunaqa tushgan. Bu zanjirlarni hozir ko'ryapmiz. Mana bittasi oq rangda, bittasi qora rangda. Sariq ranglarga ham bo'yab berasizlarmi? Obunachilar shuni savollar bilan ham bog'lanishadi-da. Ha, sariq rangga ham bo'yab beraman. Oq Ranglari bilan farqi yo'q. Ha, rangini Klientni farqi yo'q. didiga qarab, aytgan Ha. rangini qilib beraverasizlar. Qilib beraveramiz. Mana Qo'ldan hozir ko'rib kelgancha turibmiz, mana bu narsamiz chiroyli. qora rangda, bunisi oq rangda, bunisi yaltiroq rangda ekan. Shunga aytyapmanki, sariq ranglarda ham chiqarib beraverasizlar, a? Chiqarib beraveramiz. Qo'lingizdagi zanjir qanaqa zanjir? Bu qo'limizdagi zanjir molni bo'ynini o'ziga. Bo'yniga. Ha. Bu nechi pul turadi? Xo'sh, buni 15 ming so'm beryapmiz. 15 ming so'm donasi. Donasini 15 ming so'm. Bu ham o'sha 3 ta halqasi bor. Регулировка bo'ladi. Katta kichik bo'laveradi. Molni o'sha katta kichikligiga qarab turib, размер lari bor. Qo'yib qo'yilaveradi. Endi hozir orqangizdagi zanjirlar qanaqa zanjirlar bular? Mana bu yerda uzun zanjirlar turibdi. Bular ham o'sha 2 metrlik zanjirlarimiz bular ham. Xo'p, Bular ham 2 metrlik. buni narxi nechi pul? Xo'sh, buni narxini shu 20 ming so'm qilib beryapmiz-da. 20 ming so'm. 20 ming so'mdan arzonroq variantlari ham bormi? Ingichkaroq variant. Hamma ham qalin zanjir olavermaydi-da. Ingichkaroq variantlari bor, lekin hozir bu yerda ko'rsatgani yo'q. Lekin Buni bor. narxi nechi pul bo'ladi? Bundan ingichkasi. Uni narxini 17 ming so'm qilib beramiz. Simi qalinligi 5 lik bo'ladi. Xo'p. Muruvvatlari bundan sal kichkinaroq bo'ladi, o'ziga yarasha bo'ladi. Uni narxini o'sha 17 ming so'm qilib beramiz. Simi 17 5 lik mingdan. bo'ladi, ha. Hozir mana orqangizdagicha ular zanjirlar. Ular ham hammasi bir xilmi? Bular ham hammasi bir xil. Hozir Hammasi bir xil. assortimentimiz mana shu. Mana shu. Ha, endi klientlarni xohishiga qarab, nimasiga qarab, istagiga qarab yana aytishsalar, xohlagan размер larida, xohlagan shakllarda, ko'rinishlarda chiqarib Hozir bu beraveramiz. qopdagilar chetga chiqishganmi bular? Ha, bular chetga. Mana klientlari mana заказ qilgan, misol siz ham zanjir заказ qilsangiz, mana shunday qoplab chiqarib yuborishadi. Endi sizga savolki, O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga доставка xizmati bormi? Chunki bizni ijtimoiy tarmoq orqali har xil joylar, uzoq yo'llardan ko'rishadi, qo'shni davlatlardan ko'rishadi. Shular доставка lar qanday bo'ladi? Доставка larimiz 12 ta viloyatga mashinalar bor, xudo xohlasa, narxlarni kelishtirib kelishtirib chiqarib Chiqarib beraveramiz. beraverasiz, Ha, muammosi yo'q. Muammosi yo'q. Donaga ham, объём ga ham bor. Nimagachi qo'shni davlatlarda? Qo'shni davlatlarga ham kargolarimiz bor. Kargodan chiqarib Ha, olasiz. Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston hozircha mana shunda ham ko'p emas, oz-ozdan bo'lsa ham chiqarib turibmiz. Bu yukimiz qayerga chiqyapti mana bu заказ lar? Xo'sh, bu yukimiz mana shu yerda turgan hamma yukimiz Xorazmga chiqib ketadi. Aha. Bitta klientimiz aytishgan Xorazmga. Aziz obunachilar, bizning manzil vodiyda joylashgan. Vodiy qayerda edi? Farg'ona viloyati, Uchko'prik tuman, Beshkapa qishloq. Beshkapa qishlog'ida. Ha. Mana hozir Xorazmga dedingizmi mana bu yuklarni? Ha, bular hammasi Xorazmga chiqib ketadi. Mana shu Muruvvatlar hammasi- ham bor. Ha. Mana ko'rib turganlaringizdek, boya yuqorida aytib o'tganimdek, mana shunday sariq ranglarda ham qilib berishadi. Xohlagan размер laringda xohlagan narsani qilib berishadi. Mana ko'rib turibsizlar. Endi biz hozir bu assortimentni 3 dan 1 qismini ko'rsatdik. Videoda xato kamchiliklari bo'lgan bo'lsa, uzr so'rab qolamiz. Bemalol ekranda yozib qoldirilgan telefon raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Mana shunday zanjirlarni akamiz o'zlari qo'l mehnati, o'zlari tayyorlashadilar. Заказ ham qabul qilishadi. Bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.